Salom do'stlar. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham qiziqarli, juda ham kerakli programmalardan biri. O'sha layklarni bosishni ayamangizlar, layklarni qarsillatib bosib tashlangizlar. Biz bundan ham ko'proq, yaxshiroq programmalarni chiqarishga harakat qilamiz. Qani unda boshladik. Xo'sh, programmani ochamiz. Programmani ochganimizdan so'ng mana pastda plus tugmasi bor. Plus tugmasini bosish orqali biz o'z vazifamizni boshlashimiz mumkin bo'ladi. Plus tugmasini bosamiz va bu yerda 4 ta bo'lim chiqadi. Biz hozir birinchi animatsiya bo'limini ko'rib chiqamiz. Animatsiya bo'limiga bosamiz va bu yerdan biz o'zimizga kerakli bo'lgan suratni tanlashimiz kerak bo'ladi. Razreshet qilamiz. Yangi ochilganda albatta razreshet so'raydi. Xo'sh, birorta bir suratni tanlaymiz. Bu yerdan o'zimizga kerakli bo'lgan. Xo'sh, mana suratni tanladik. Endi biz bunga mana xo'sh, suratda ko'rsatdi o'zi. Xuddi shunaqa qilib biz chiziq tortib chiqishimiz kerak. Qaysi tomonga qarab harakatlanishini ko'rsatib chiqamiz va biz harakatlanishi kerak bo'lmagan joyini maska bo'limiga o'tib, xo'sh, belgilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana belgilab ham chiqdik. Endi play tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek ajoyib ko'rinishga keldi bizning suratimiz. Albatta buni saqlanib qilib olishimiz mumkin. Xo'sh, keyingi bo'limini ko'rib chiqamiz. Keyingi bo'limida ham mana orqaga fon qo'yishimiz mumkin. Xo'sh, suratni tasdiqlaymiz. Tepadagi tasdiqlash tugmasi orqali X ni bosamiz bu yerdan. Xo'sh, bu yerdan poistga bosib biz o'zimizga kerakli bo'lgan fonni topib olishimiz kerak bo'ladi. Xohlagan birorta bir fonni belgilaymiz, ustiga bir marta bosamiz va fon zagruzka bo'lgandan so'ng biz o'z suratimizni orqa foniga o'sha suratni joylashimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerdan obrazni tanlab olamiz va tasdiqlash tugmasini bosamiz va bizga keraksiz bo'lgan joyini o'chirib chiqishimiz kerak bo'ladi. O'zi avtomatik tarzda belgilanadi. Va play tugmasini bosish orqali biz ushbu fonimizni ko'rishimiz mumkin. Albatta siz sekinroq xo'sh mehr bilan bajarsangiz ushbu ishlarni suratingiz albatta juda chiroyli ko'rinishga keladi. Xo'sh, keyingi bo'limni ko'rib chiqamiz. Keyingi bo'lim ham juda ham chiroyli, ajoyib fonlarga ega. Mana bu yerdan biz xohlagan birorta bir effektni tanlashimiz mumkin va ushbu suratni bezashimiz mumkin bo'ladi. Masalan, bu yerdan mana olovni tanlab ko'ramiz. Mana zagruzka qilib oldi. Zagruzkasi juda ham kam. Xo'sh, zagruzka qilib olganimizdan so'ng albatta ushbu xo'sh fonni xohlagan joyimizga joylashtirishimiz mumkin. Play tugmasini bosish orqali ko'rishimiz mumkin. Plus tugmasi orqali yana ustiga добавить qo'shishimiz ham mumkin. Effektlarni xohlagan birorta effektni ustiga qo'shib ketishimiz mumkin bo'ladi. Juda ham ajoyib programmalardan biri. Bu programma ko'p qismi, ya'ni ichidagi ko'p qismi pullik programma. Shu sababdan bizning veb-saytimizdan bepul yuklab olishingiz mumkin. Albatta, mana ko'rib turganlaringizdek juda ham chiroyli ko'rinishga keldi. Yana bir ikkita qo'shimcha effekt qo'shdik. Xo'sh, zagruzka qilib olgandan so'ng albatta bizning suratimizga o'rin oladi. Play tugmasini bosish orqali ko'rishimiz mumkin. Tepadagi saqlanib belgichasi orqali ushbu GIF yoki video format qilib saqlanib qilib olishimiz mumkin. Aziz do'stlar, boya aytib o'tganimdek, ushbu programmani siz bizning veb-saytimizdan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi.